Assalomu alaykum o'rtoqlar, Boboshbek bozoridamiz. Bugun chorshanba, bozor, Optim trikotaj bozori. Hammalarga xayrli kun. Anorlarimizni yangicha ranglari chiqdi, arzon narxlarda chiqdi. Aka, bu razmerlari qanaqa? Narxlari qancha bo'ldi? 52 aka, 50 ming so'm qilib beryapti. 48 50 52 50 ming so'mga tushdi. Bu fasollar 60 ming so'mdan, 65 ming so'mdan sotilgan. Mana hozir 50 ming so'mga tushdi. Mana qarang. Juda ham chiroyli. Rasvetkalari bor, mana bugun ham zo'r sotildi. Endi bu modellar ham chiqdi. Bu modellar ham zo'r ketdi. Bu ham bir materialdan, 48 50 52. 50 ming so'm qo'rdik bunga. 50 ming so'm qo'rdik. Bularni hammasini buni ham biz Telegram kanalimizga joylaganmiz. Tepada Telegram kanalimiz silkasi turibdi, pastda operatorlarimizning nomeri. Kimga yig'ib berish kerak bo'lsa, dastlabki kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Biz bir pachkadan bo'ladimi, ikki pachkadan bo'ladimi, dona bo'ladimi, farqi yo'q, biz yig'ib chiqarib beraveramiz. Xudo xohlasa. Telefon nomeri necha aka? 91 91lik 324 324 45 54. 45 54 nomeriga bemalol bog'lanaverasizlar. Bu tovarni egasining nomeri, Muhriddin aka. Rahmat, sog' bo'lasizlar. Mana Singapurdan dvoykalarimiz. Aka, razmerlari necha bo'lardi? 48 50. 48 50 necha yoshlarga tushadi? 2, 4, 5 sinf. 2 sinfdan 5 sinfgacha tushaveradi. Mana Singapurdan ikki xil fason bor ekan. Mana bu fasondan bor ekan, bu fasondan bor ekan. Narxlari qancha aka? Bu yangi uzunlar 23 ming, ular 22 ming. 22 mingga 23 ming so'm, ha? Ha, yeng kalta. Mana Singapurdan yaxshi tikilgan mana. Choklar yaxshi. Telefon nomeringiz necha aka? 91lik. 91lik 737 737 78 34. 78 34. Rahmat. Mana Singapur materialdan yana dvoykalar. Aka, razmeri qanaqa bo'lardi endi? 850. Hammasi 48 50 a? Mana hammasi 50 52. Ha, bu 50 52. Narxi qancha buni? 35 ming. 35 ming so'm bu. Bulari qancha bu Diorlar? Bular 23 ming so'm, ha? 23 ming so'm 48 50 razmerlar. Bu to'g'ridagilarchi aka? Bular 22 yarim. Bular 22 yarim ming, ha? Bo'ldi. Telefon nomeringiz necha aka? 88lik. 88lik 949 949 66 61. 66 61. Rahmat, bozoringiz bersin.